Batur Xitay baş konsulunun yanında birdam oturup aramını elib aldı. O bugün hayatında tuncu qıtım insan qanını dökken bolsa-mı, onun çırayda hiç azaplangan ve yoki ciddileşken alametler yok idi. Aksiçe, hiç nima bolmagandek bir haraman oturatdı. Turup özüce külümsürep mi koydu? Taxminan yarım saatlerden keyin baş konsolunun işiki yana çekildi. Kiram. Batur o'rnidan turib Xitoy konsulining orqasiga o'tdi va qurolni ishga to'g'riladi. Ishik ochilib, u doim televizorda ko'rib turadigan BBC'ning danglik muxbiri Michelin xonim va uning kamerachisi kirib keldi. Yaxshimisiz, Michelin xonim? Taklifimni rad qilmaganligingizga ko'p rahmat. Sizni bundaq bir ko'ngilsiz sorunga chillig'inim uchun meni kechiring. Mumkin bo'lsa, biror manzillik yerda o'tirib paranglasak bak yaxshi bo'ladi. Ammo undaq yerga chillasam kelmaydingiz, deb kuldi Batur. Michelin bir nimadan hurkigandek asta minib kirdi va qo'rqqan ovozda: "İsmingizni so'rsam bo'lamdi? Siz kim bo'lasiz? Konsulxonadagi boshqalar nerede?" "Ularni esal turib ko'rasiz. Mening ismim Batur, o'zim Uyg'ur. Bugun sizni bir tarixga guvohchi bo'lishga chaqirdim. Talabim, men bilan bo'lgan suhbatingizni naq maydondan tarqitasiz. Sizni umidsiz qo'ymaslikqa tirishaman." Başkonsulunu neymişki görüp aldınız? Aval kamerani tiklip alыңlar. Alsanız sual cevap şekilde interview kılsanız mı boladı? Ama aldığın şartım, mening yürek sözlerimni dunyoga naq maydondan tarqitasiz. Ondan suallarınız bolsa cevap beraman. Boladı. Kamerachi kamerasini tikledi. Batur ishxonadagi cho'ng televizorning kontroli bilan BBC kanalini ochib qo'ydi. Michelin xonim kir so'zi qolganda Batur ekrandan uni ko'rib turdi. Michelin xonim qisqa so'zdan keyin mikrofonni bosh konsulning ustiliga tiklab qo'ydi. "Assalomu alaykum dunyo ahli. Mening ismim Batur, o'zim Uyg'ur. Men oldi bilan sizlardan bundaq bir ko'rinishga chillig'inimdan kechirim so'rayman. Ammo ishonamanki, deganlarimni anglagandan keyin meni tushunasizlar va hatto kechirib o'tishinglarmi mumkin. Men amalba gapni qisqa qilishga tirishaman. Tushuninglarki, men hayotda bir cho'jinimni o'ldirib boqmagan. Hamma odamga insoncha muomala qilib kelgan. Hem tinch muhitda normal bir hayat kechirishni oddiy nishon qilib yashab kelgan bir mo'min banda edim. Tuyuqsiz beshimga kelgan qabul qiluvsiz musibatlar meni bugünkidek qotil bo'lishga majburladi. Avval Xitoy fashistlari mening bir chivinga zarar berib boqmagan, siyosiyning nimaligini bilmaydigan muloyim, chiroyli ayolim, shundaqla ikki umoq farzandimning mehribon onasini hech qanday sabab yo'qla lagerga solab qiynab o'ltirdi. Ondan ikki navri inimni Misrda o'qiganligi uchun lagerda o'ltirib, ishqorini setib xarjlashdi. Zulmni qabul qila olmagan dadam baldur olamdan o'tdi. Balalarim bo'lsa fashistlarning qo'llovchilarga farzand qilib bölüp verildi. Mening beshimga kelgini milyonlagan Uyg'urning beshiga kelganlarning bir tipik misoli xolos. Sizlar erkin dunyodikilar bu ishlarni to'liq ko'rib turib hech nima qilmadinglar. Anda sonda mediada so'zlab qo'ygandan boshqa.
Sizlarning Xitoylar bilan imzo qo'ygan xalqaroliq ahdnoma, va'dinomalar bor edi. Sizlar asli shuning bilanla Xitoyni bu qirg'inchilikdan to'sa olgan bo'ladinglar. Ammo sizlar Xitoydan keladigan shu shirin savdo manfaatidan voz kecholmayla Xitoydek insoniyatning tarixidagi eng fashist rejimning insoniyatga qarshi jinoyatlariga ko'z yumdinglar. Biden degan qirning saylam oldida Amerika 60% askerini avatib Uyg'urlarni qutqizish kerak deb jar selishi bilan uning yaqinda Talibanning vahshiyligini misolga keltirib turib Taliban qilayotgan vahshiylikning 100%sini Xitoy hukumati Uyg'urlarga qarshi qilyotidi. Shuni debla men askar chiqarib Uyg'urlarni qutqizishim kerakmi deb to'q qilishi ana shuning tipik misoli. Sizlar Sovet ittifoqidek qudratli zolim kuchning shu qadar ilg'or qurol kuchiga bosh egmagan edinglar. Mana endi bo'lsa Xitoyning qonga bo'yalgan siz puliga setilyapsizlar. Demak, sizlar o'zinglarni shu qadar insonparvar sifatligininglar bilan oqibat pulning quli bo'lib yashaydigan mohiyatinglarni oshkorlab qo'ydinglar. Kuniga eng az 5 vaqt Alloh deb sajda qiladigan musulmonlarmi ibodatlarda, qiroatlarida, duolarda tilganlarning faqatlari og'zining yelishganligini takror isbotlab berdi. Biz bechora Uyg'urlar qo'limizda hech nimamiz bo'lmag'achqala qadr qimmatsiz, untinsiz qirilib ketyapmiz. Yahudilar fojiasidan keyin bunda qirg'inchilikning qayta yuz berishiga endi hargiz yo'l qo'ymaymiz deb va'da qilgan dunyo endi shu va'dasini setib xajlamoqda. Mushu ahvollar bizni ekstremizm yo'liga qistidi. Esinglarda bordi balkim. Uyg'ur tarixdan qon to'kib o'z sharafini qo'g'dab kelgan. Shundaqla insoniyat madaniyatiga shonliq to'klarni qo'shgan ulug' millat edi. Mening to'mirimda eqiyotgani oshiq shonliq millatning qani bo'lg'ash, bugun bo'rilikim tutib intiqom elib soldim. Mayli siz uni terrorizmdan va yoki zo'rlangan qisoskorning o'ch elishi deb tasvirlang, men baribir uni haqqoniy deb bilaman va qilgan ishimdan faxrlanaman. Dunyo sukutni tanlagan ekan, ishonamanki, mushundaqla ahamiyatsiz yo'q bo'lg'ishdan ko'ra qonga qon qisos elib, o'z sharafini oqlaydigan mendek Uyg'urlar yana turkumlab maydonga keladi. Agar bundaq ahvol ko'rilmasin desangiz, agar insoniyatning izzat hurmatini saqlab qolay desangiz, bugunla harakatga o'ting va sharafsiz siyosatchilaringizni bu irqiy qirg'inchilikni to'sishga undang. Ana shu chog'da siz va men tinchlik ichida qo'lni qo'lga tutib yashay olamiz. Vaqtingizni oldim. Ko'p rahmat. Batur qo'lidagi qurolni qo'yib, pichoqni qo'liga oldi va bosh konsul Xitoyning chechidan julib elib, pichoqni uning bo'g'ziga to'g'riladi. Endi Shi Xitoyga deydiganim bor. Shi cho'shqa, gapimga quloq sol. Sen o'qimagan qarqo'saq abga o'zingcha Xitoyni do'rab podshoh bo'lish ham xiyolida. Buni hammamiz bilamiz. Shu yo'lda barliq Uyg'urni qirib tashlab, qo'llovchilarning himoyasida ham xiyolingga yetmoqchisan balkim. Ammo sen cho'churni ham sanading. Uyg'ur sen xiyol qilgandek bir qirg'inchilik bilanla yo'qotqili bo'ladigan millat emas. Buni tarix ko'p qator isbotlagan. Sening qo'ling qonga bo'yaldi. Millionlab Uyg'urni o'ltirding. Balkim mushunda qilaversam hammasini yo'qotib o'taman deb tushaydigansan balkim.
Ama şunu aniq bilginki, Uyg'urni hergiz yo'q qilib o'tolmaysan. Sen şu andaki qilmishlaring bilan ikkinchi Gitler bo'lib bo'lding. O'zing bilan qo'shib Xitoy davlatini insoniyatning dushmani qilib bo'lding. Gitlerning, Kaddafining oqibatining qanday bo'lganligi esingda-ku. Sening oqibatingmi shunday bo'ladi. Az qoldi. Qanday bo'ladiganligini ko'rging bormi? Mana bunday bo'ladi. O Allahu Akbar deb birli vaqirab, konsul Xitoyning karniga pichoq suribdi. Xitoyning qani chachirab, 2 metrdek oraliqdagi kameraning ko'zini qip-qizil bo'yibdi. Michelin xonim va kamerachi "Voyjon!" deb vaqirishib sirtqa qochdi. Dal shu paytda ishxonaning derizlari charaslab chiqilib, arg'amchiga eslagan bir qancha alohida qism xodimi qurolliq besib kirdi. Batur qonga bo'yalgan qo'llarini ko'tarib taslim bo'ldi. Batur Xitoy konsulini qonga bo'ygandan keyin dunyoda yer tevridi. Televizorda qaysi kanalni olsangiz mush xabar edi. Hamma odam Uyg'urning gapini qilayotgandek qiladi. Ba'zilari bu bir vahshiy terrorlik jinoyati deyilsa, yana ba'zilari Xitoy irqiy qirg'inchilik qilmagan bo'lsa, muloyim Uyg'urlar bundoq yo'lga mangmagan bo'ladi deyishadi. Bir qism kishilar bo'lsa, Batur oilasining tragediyasidan echinib yosh to'kadi. BDT, Oqsaroy, Turkiya, Rossiya, Yevropa Birligi qatorliqlar bu voqeani terrorizm nomida qattiq aybladi va Xitoy hukumatidan hol so'radi. Xitoy hukumati bo'lsa kunlargacha Markaziy televiziya stansiyasida Uyg'ur terroristlarining naqadar xatarli ekanligini, dunyoning o'zlariga gumon bilan qarashlarining butunlay xato ekanligining amaliy misol bilan isbotlanganligini soatlab so'zlab bormadi. Voqeaning elchisi Xitoy hukumati voqea yuz bergan davlatdan Baturni o'zlariga o'tkazib berishni talab qildi. Ammo ikki davlat orasida jinoyatchilarni o'tkazib berish kelishimi bo'lmag'ach, bu ish ishga oshmaydigandek qiladi. Chet eldagi Uyg'urlar bo'lsa, o'zlari to'plashib olgan samandek ko'p WhatsApp to'plarida cho'qirishib ketishdi. Mana endi Xitoyga bo'lib berdigan bo'ldi. Manglab Uyg'urni Suriya, Afg'onistonga aldab avatibmi, dunyoni Uyg'urlar terrorist deganga toza ishontirolmagan edi. Bu odam uni bir kunda isbotlab berdi. Endi Xitoyning Uyg'urni yiltizdan qurib etishida gap yo'q. Chunki ular Xitoy diplomatini birli qatimda o'ltiralamdi. Onunğa yordam qilgan cho'qim birilar bajuma. Jungo hukumati xalqaroning besim ostida endi bo'shaylab to'g'andi. Nereden chiqdi bu yitam? Vay, endi ish tugadi. Yurtimizga mangu baranmaydigan bo'ldik esit. Bu Xitoyning yangi strategiyasining bir qadami. Shundoq bir hikoyani to'qib chiqib, hamma Uyg'urni qirib etishni maqsad qilgan. Ajoyib yomon eshitdimki-no. Uyg'urmidi yoki o'g'il bola. O bizga insondek yashashning nima ekanligini ko'rsatib berdi. Undaq eshakning o'rnida yashagandan ana shundoq mardlarcha qisas elib o'lgan mangala. Batur u dunyoga yuz yo'riq ketidi. Ham Alloh xolisa
cennetde rahmetlik dadısı, ayali ve nevri inileri bilen hoşalcam boludu. Aylar ötdi. Batur öz turuşluq dövletke ötküzüp berilgenden keyin sotqa çıkarıldı. Arada onu dövlet atlap toşuğan avtomobil grupusының naməlum kişilərinin hücumuğa uçrap, iki saqçının toqunuşda ölgenliki. Ama saqçılarının ming bir japada Baturni ahiri nişanға salamet yetkizgenligi toğrusida mı hikayeler ekip yurdi. Sotçu, qarlıqçı, aqlıqçılarının şərhilərini birər qor anlap çıqqandan keyin sotlanğıçı orunduqda bexaraman oturğan Baturdan sordu. Cinayet kumandarı Batur, senin sotqa daydiganlaring barmı? Batur tuyuqsuz bir şirin uyqudan oyg'ongandek bo'lib, beshini bir silkib etib o'rnidan turdi va kulimsirab turib mundaq dedi. Hürmetlik sotçu janobdiri, hürmetlik sot ahli. Men aldı bilen sizlarni men sebeplik bu kadar avar qilganim uchun bosh egib kechirim so'rayman. Aldı bilen deydiganim, men jinoyatimga to'liqi bilan iqror. Shundoq, men odam o'ldirdim. Hayatımda tunji qitim birlarining jiniga zomin bo'ldim. Şunu bilishinglar kerakki, bu mening ixtiyorim bilan bo'lmadi. Balki Xitoy hukumatining majburlashi bilan bo'ldi. Sizlar Ikkinchi Dünya urushida keng ko'lamli qirg'inchilik qilgan Germaniya va Yaponiya fashistlarining bevosita yetakchilarini ochiq sotlagan edinglar. Adolat o'z yerini topgan edi. Bugün sizler aşu faşistlardanmı vahşi ve qonxo'r bir iblis rejimning irqiy qirg'inchiligining ziyonkashligiga uchrab, o'z iqtidori yetgan tor doirada intiqom olgan bir oddiy Uyg'urni sotlayapsizlar. Sizlar asli Xitoy ve uning kundi qo'y so'ygandek odam so'yayotgan hamda hiç uyalmay ularning ichki a'zolarini qarang'u bozorlarda setayotgan qonxo'rlarni sotlashinglar kerak edi. Ammo sizlarning buningga kuchinglar yetmaydi. Bir kunlarda sizlarning kasbdashinglar bu ishni qila olishi mumkin. Chunki bu hayotda qon to'kib javob berib boqmagan qonxo'r fashistlar texi ko'rilmadi. Hemsi baldır bolsun, keyin bolsun, adalet tarafidan sotlandı. Şu tapda bana qo'shib Xitoyni sotlagan bolsanglar, belki milyonlagan begunoh insonlarni dar oldidan qaytarib kelgan bo'ladinglar. Afsus, qonunning adolatimi havorayiga qarab bo'ladi ekan. Men bizga yaramagan aşı qonunning adolatini o'z oldimga ijro qildim. Ham qilgan ishimdan faxrlanaman. Tushuninglarki, agar dunyo balduroq uyg'onib, begunoh Uyg'urlarni dar oldidan tortib olmasa, menga o'xshash yakki qisoskorlar yana turkumlab maydonga keladi va sizlarni bekla aldirash qilib qo'yishi mumkin. Mening hech qanday e'tirozim yo'q. Ben insanlık şerifimni qon bilan judim. O dunyoga barsam-mu, hiç günahsız qatl qilingan ayolim va navri inilerim vaqtsiz olamdan ayrilgan dadamning yuziga kulib baqalayman. Mana shu yeter. Qanday qaror chiqarsanglar roziman. Sot ichi timtoz edi. Sotçu zastatlılarının kararını görüp çıkandan keyin 15 minutdan keyin sotni davom qilganligini jakaladi. Sot sirtidan to'xtamay shuarlarning ovozi kelib turadi.
Birazdan keyin sotçu sotsalığa qaytib, Baturga bu devletning eng yuqori jinoiy ishlar jazosi berilganligini e'lon qildi. Batur yaşayotgan devletde ölüm jazosi yo'q bo'lib, eng og'ir jazo 21 yillik muddatlik qamoq jazosi edi. İki nafar sot saqchisi Baturni yalab, sotdan elib chiqdi. Atrofni bo'lsa 20 dek saqchi qo'g'dab mangdi. Batur sot mahkamasidan chiqqanida sirtda turli lozunkalarni ko'tarib shuar to'g'layotgan 10 minglarcha insonni ko'rdi. Uning ikki qo'ltiqidan tutib mangan saqchilarmi ko'rib ol deganda qilib, uning sot pashtiqida birdan turib atrofga nazar selishiga yo'l qo'ydi. Batur bir tarafda javlon qilayotgan oy yulduzliq ko'k bayroqlarni ko'rganida ko'zlariga issiq yosh oldi. Uni hayajonga solgani shu bo'ldiki, Uyg'urlar orasida nurg'unlagan seriqchash, yeşil ko'zlik yerliklar Baturga adolat degan shiorlar yozilgan lozunkalarni ko'tarishib, to'xtamay shior to'g'layotdi. U beshini qayırıp bir bulunlarda Qanxo'r Xitoyning qizil bayroqining borligini ko'rdi va beshini darhol yana bir tarafga burib oldi. Saqchilar uni pastda saqlab turgan mashinaga soldi. Oldi keyni bo'lib 20 dek saqchi mashinasining qo'g'dishi bilan bu mashina guruhi asta-asta kishilarning nazaridan g'oyib bo'ldi.